Badajonim bilan umrlar uzoq bo'lib yashab yurishga Xudo nasib aylasin. Alloh safarda yurgan akajonim ham badajonim sog' bo'lsin. Rahmat shunchalik. Rahmat, jonim sog' bo'lsin, baxtimga hamisha sog' bo'lishsin. Yo'q, la'nat, yangi uchun tabriklayman. Dadamni, akamni, nasib etgan uchun. Butun oila a'zolarimni tabriklayman. Onamni, umrlari uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarga ko'rsin, qiziq to'ylarimizni ko'rsin. Boringizga shukur onam, ko'zingiz yosh ko'rmasin. Yuragingiz kimdir onam, qalbingiz dash ko'rmasin. Siz shunchalar beg'uborsiz, qalbidan yoyimiz onam. Rahmat deymiz shukurlarga, yetkizganizga onam. Boringizga shukur onam, qalbidan yoyimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz onajon? Bizda qilmadikman, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz nomidan 18 yoshingiz bilan tabriklab keldik. Bizni shu farzandlaringiz yana qolaversa musofir kutib turgan farzandingiz bor ekan. Ismlari nima edi? Sardorbek. Sardorbek akamiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Juda ham sog'inganini va siz juda ham yaxshi ko'rishini biz orqali isfor qilib yubordi. Endi o'zingiz farzandingizchalik aytolmasak ham qabul qilib olasiz tabriklarimizni. Hozirgi qo'shig'imiz shu farzandlaringiz nomidan bo'ladi. Muzizo bo'lsin. Aqlimizga sog' bo'lsin. Shu qo'shig'imizni farzandlaringizni dillardagi siz uchun aytilolmay qolgan gap deb tinglaysiz. Sog' bo'ling. Yaxshi. Bemor bo'lsa, agar uzoq titroq bosar tanamda. Robbim ayla ixtiyor. Siz yashash olib tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim xasta qilma onam onajonim onam mani yiqib olib jonim mani onajonim onam mani yiqib olib jonim mani otamning ko'ngillarida onajonim onam mani o'zimni go'zal onam mani sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin onajon, hamisha shunaqa gullardek go'zal bo'lib yuring. Sog' bo'ling. Onamni bugun tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Uzoq umrlar ko'rsin. Dog'lasa hojilarga yuboramiz. Hojilarni ko'rsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Dadamni ham umri uzoq bo'lsin.
Doim shunaqa kunlarni ko'rib yuraylik. Yuziga kirishsin. Tan joni sog' bo'lsin onasi. Shu yoshlarni ko'pini ko'ring. Bolalarni orzu havasini ko'raylik. Ilohim, eng yaxshi kunlar mana shunaqa bo'lsin. Farzandlarimiz qo'shaqlari sog' bo'lsin. Sabr bergan farzandim ham tan joni sog' bo'lsin. Tan joni sog' bo'lsin. Jonim dadam, jon dadam, jonimga qil qon dadam. Siz borsizki yonimda, menda yo'q armon dadam. Jon dadam, jon dadam, biram mehribon dadam. Menga ibrat har qadam, hammadan zo'rim dadam. Dunyo kulmas ustimdan, davlat ketmas dastimdan. Dadasiz bor ko'nglim to'q, endi ishongan do'stimdan. Maqtulish chirog'isiz, qalbimiz ardog'isiz. Onam vazirsiz esa, oilamizning shoxsiz. Onam vazirsiz esa, oilamizning shoxsiz. Jonim dadam, jon dadam, jonimga qalqon dadam. Yonimda menda yo'q armon dadam, jon dadam, jon dadam, biram mehribon dadam. Menga ibrat har qadam, hammadan zo'rim dadam. Menga ibrat har qadam, hammadan zo'rim dadam. O'sha farzandlaringiz bilan faxrlanib yursin. Uyingizda bo'lsin. Onajonimizning so'zidan avval bersak, biz kelishimizga sabab bo'lgan asosiy farzandlar shu musofir yurgan farzandlaringizga ozgina dilingizda gaplaringiz bo'lsa, videosini ko'rib xursand bo'lib qolardi. Siz juda ham sog'inganini aytdi. Marhamat. Sardorbek, Madina, hamisha baxtli bo'linglar, baxtimizga sog' bo'linglar, qo'shqanizlar qo'shaqaring. Ahli sog'lik, salih farzandlar ato qilsin sizlarga ham. Safarilar behatar bo'lsin. Topganinglar hamisha yaxshi kunlarga sarf qilaylik ilohim. Qatorimizga ilohim sog'-salomat yetib kelinglar. Omadinglarni bersin, Sadobe, omadingni bersin o'g'lim. Hamisha tanjoning sog' bo'lsin, baxtimga omon bo'lgin. Rahmat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Ozgina bezita qildik, uzr so'raymiz, yaxshi o'tdingizlar. Shunda xursandchilikda ko'rishamiz hocam. Sog' bo'linglar, yaxshi o'tdingizlar. Muborak bo'lsin. Qaytib ketinglar.